Aziz obunachilar, mana bizani navbatdagi mehmonlarimiz Samarqand viloyatidan kelishdi. Yaxshi qo'l avtomat qilib berdik Jasik brendidan. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Jizzax shahar, Kimyogar mahallasi, ehtiyot qismlari bozoridan shundoqqina kelganingizda onkologiya больница ro'parasida Jasik svarkalari do'koni. Mana mehmonlarimiz Samarqanddan kelishdi. Apparatimizni olib ketishyapti. Bizga obuna bo'lishni unutmanglar. Bizning videolarimiz hali yana oldinda. O'zlaringga kerakli narsalar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, mana navbatdagi pol avtomatkamiz Jasik MiG 250 N240 avtomatkamiz. Mana Samarqanddan mehmonlarimiz kelgan ekanlar. Ismingiz nima edi? Akbar. Akbar akam kelgan ekanlar. Faqat videoga mayli olmay qo'yavering dedilar. Apparatimizga mana shunaqa 2 kilolik 18 simlari bilan va qo'shimcha o'zimizni Jasik brendiga tegishli maskasidan qo'shib berdik. Pol avtomatkamiz kimga kerak bo'lsa, narxlari juda arzon. Bizga murojaat qilishlari mumkin. Obuna bo'lishni unutmanglar. Aka buyursin, yaxshi kunlarda ishlating, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Katta rahmat sizga. Sog' bo'ling. Sifatlari qanday ekan? Meni aytib bering endi bir og'iz bo'lsa. Yaxshi deyapti. Yaxshi. Mana Narx endi obor narxlari ma'qul. Narxi ma'qul. Narxlari ma'qul, birinchi o'rinda sog' bo'ling, Ishlab salomat bo'ling. ko'rsak Xo'p. yaxshi deyapti.